Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimizda ikki xil qoshiqimiz obzor qilib o'tamiz. Obzorni boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Videoga like, videoga kommentariya, kanalimizga podpiska, telefon raqamlarimiz 97 628 808. Bemalol orqaga chiqishlari mumkin. Unda obzorni boshladik. Birinchi qoshiqimiz ko'rishlar mumkin. 12 ta qoshig'i. Hop, 12 ta vilkasi, 12 ta qoshiqchasi bo'ladi. Sifatini ko'rishlaring mumkin. Zallari o'chib ketmaydi, bemalol yuvib maza qilib ishlatishlaring mumkin. Qoshig'i qalingina, bukilib, egilib hech narsa bo'lmaydi, xudo xolasa. Va vilkasi. Bu naborimizning narxini 195 ming qilib beramiz. 12 ta qoshiqchasi, 12 ta vilkasi, 12 ta qoshig'i bo'ladi. Keyingi naborimiz ko'rishlar mumkin. Qoshiqchasi. Hop. Qoshig'i. Hop. Va vilkasi. Bu naborimizda ham shunaqa. Qoshiqchasi 12 ta, qoshig'i 12 ta, eli vilkasi 12 dona. Bundan buni farqi shundaki, sifat yaxshiroq buni. Lekin buni ham zallari o'chmaydi, hech narsa qilmaydi, xudo xolasa. Bunisi ham shunaqa, zallari o'chib ketmaydi, hech narsa qilmaydi. Bunisining narxi 295 ming, bunisining narxi 195 ming. Rahmat, sog' salomat bo'linglar, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar.